Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga aytib o'tib ketgan batogimiz keldi. Xudo xolasa chiroyli etib o'rnatdik. Bugun 8-may, haftaning juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin yana bir bor. Endi bu batogimizda xudo xolasa bugun kechda soat 5 dan boshlab bag'alaringizni ham o'ynatsanglar bo'laveradi. O'ynatsangiz bo'ladi. Undan tashqari muzday suv, marujnilar, hamma narsalarni taxlab qo'yamiz, chiroyli etib, kep bemalol o'ynasanglar bo'laveradi. Bag'alarimiz o'z o'yinlarni boshlaverdi, ko'rib turganingizdek mazza qilib. Xudo xolasa sizlar ham bag'alaringizni aqib bir quvontirib, shu yerda bag'alarning o'ynab yurganini tomosha etib, damlarda olib ketsanglar bo'laveradi. Batogimizdan ulqonliqlardan ko'rib tursizlar. Bugun xudo xolasa toza pachkadan ochib qurdik. Aqib bag'alarni o'ynataverasizlar.